xabar qilganimizdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev ikki muqaddas masjid xodimi saudiya arabistoni podshohi salmon bin abdulaziz ol saudning taklifiga binoan ushbu mamlakatda bo'lib turibdi kecha oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralarda ko'plab muhim hujjatlar imzolandi ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan kelishuvlarga erishildi tashrifning ikkinchi kuni ham nihoyatda samarali kechdi 2022 yilning 18 sakkizinchi jidda shahri mamlakatimiz rahbarining saudiya arabistoniga davlat tashrifining ikkinchi kuni u hamkorlikni yanada kengaytirishga qaratilgan muhim voqea uchrashuv va muloqotlarga boyligi bilan yanada ahamiyatli o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev jidda shahrida islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi husayn ibrohim toha bilan uchrashdi bugungi kunda islom hamkorlik tashkiloti 1 milliard 700 million aholi yashaydigan 57 ta davlatni birlashtirgan dunyodagi eng yirik xalqaro tuzilmalardan biridir o'zbekiston islom hamkorlik tashkilotiga 1996 yilda a'zo bo'lganidan buyon tashkilot bilan savdo iqtisodiy ilmiy madaniy hamkorlik izchil rivojlanib bormoqda uchrashuvda ushbu nufuzli xalqaro tuzilma hozirgi zamon xatarlari sharoitida islom qadriyatlarini asra bavaylash, musulmon xalqlari o'rtasida hamjihatlik va iqtisodiy aloqalarni mustahkamlashda muhim o'rin tutayotgani qayd etildi o'zbekiston bilan islom hamkorlik tashkiloti o'rtasidagi aloqalarning bugungi darajasi ularni barcha dolzarb yo'nalishlarda yanada kengaytirish istiqbollari yuksak baholandi husayn ibrohim toha o'zbekiston islom hamkorlik tashkilotida alohida o'rin tutishi mamlakatimiz ilgari surayotgan loyiha va dasturlarni har tomonlama qo'llab quvvatlashini qayd etdi islom hamkorlik tashkiloti mamlakatlari turizm vazirlari tomonidan xiva shahri ikki ming yigirma to'rtinchi yilda islom dunyosining turizm poytaxti deb e'lon qilingani bilan tabrikladi o'zbekiston bundan buyon ham ta'lim fan innovatsiyalar sohalarida iqlim o'zgarishi masalalarida mazkur tashkilot bilan hamkorlik qilishga alohida e'tibor qaratishi ta'kidlandi oila institutini mustahkamlash xotin qizlarning jamiyat hayoti va davlat boshqaruvidagi ishtirokini kuchaytirish kabi muhim ijtimoiy yo'nalishlarda shu jumladan islom hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasida tajriba almashishga kelishib olindi o'zbekistonning fan va ta'lim sohalaridagi boy salohiyati qayd etilar ekan islom hamkorlik tashkiloti mamlakatimiz bilan ushbu nufuzli tuzilmaga a'zo rivojlanayotgan davlatlarda yoshlarni o'qitish va malakasini oshirish borasida hamkorlikni rivojlantirishdan manfaatdor ekani ta'kidlandi o'zbekiston buyuk mutafakkirlar va olimlar yurti tashkilotimiz bu sohalarda respublikangiz bilan hamkorlik qilishdan manfaatdor dedi bosh kotib afg'oniston xalqiga gumanitar ko'mak ko'rsatish masalalariga alohida e'tibor qaratildi termizdagi logistika markazini rivojlantirish orqali ushbu mamlakatga insonparvarlik yordamini yetkazish mumkinligi qayd etildi termizdagi afg'on yoshlari uchun ta'lim markazi faoliyatiga yuqori baho berildi global eng avvalo orol mintaqasidagi ekologik muammolarni hal qilish masalalari muhokama etildi islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi joriy yil mart oyida islomobodda tashkilotga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari o'zbekiston tomonidan ishlab chiqilgan orol bo'yi hamda markaziy va janubiy osiyo mintaqaviy bog'liqligi to'g'risidagi rezolyutsiyalarni qo'llab quvvatlaganini qayd etdi orol dengizi va chat ko'lining qurishi bir biriga o'xshash muammolardir ushbu global ekologik xatarlarni bartaraf etish xalqaro hamjamiyat va moliyaviy institutlarni jalb qilishga qaratilgan umumiy hamkorlikni taqozo etadi dedi husayn ibrohim toha ularga yechim izlash maqsadida ilmiy va amaliy tajriba almashish xalqaro mutaxassislarni jalb qilgan holda sa'y harakatlarni muvofiqlashtirishga kelishib olindi uchrashuv yakunida o'zbekiston prezidenti bosh kotibni mamlakatimizga tashrif bilan borishga taklif etdi husayn ibrohim toha bu taklifni mamnuniyat bilan qabul qildi shundan so'ng o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev saudiya arabistoniga davlat tashrifi doirasida da islom taraqqiyot banki prezidenti muhammad bin sulaymon al jassirni qabul qildi davlatimiz rahbari islom taraqqiyot banki prezidentini toshkent shahrida bank boshqaruvchilar kengashining 46 yillik yig'ilishi muvaffaqiyatli o'tkazilgani bilan yana bir bor tabrikladi prezidentimiz islom taraqqiyot banki bilan sheriklik jadal rivojlanib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidlab bankning o'zbekistondagi keng ko'lamli islohotlar dasturini amalga oshirishdagi strategik rolini alohida qayd etdi bugungi kunda islom taraqqiyot banki bilan birgalikda uy joy kommunal infratuzilmani modernizatsiya qilish qishloqlarni sog'liqni saqlash ta'lim suv xo'jaligi tadbirkorlik va boshqa sohalarni rivojlantirish bo'yicha umumiy qiymati biru o'nda ikki milliard dollarlik loyihalar amalga oshirilmoqda muzokaralar chog'ida hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama etildi bank tomonidan 1.6 o'ndan milliard dollarlik o'ta muhim loyiha va dasturlarni joriy yil oxiriga qadar moliyalashtirishni ma'qullash nazarda tutilgan alohida dastur qabul qilindi ta'kidlanganidek bu islom taraqqiyot banki bilan munosabatlarni sifat jihatidan yangi darajaga olib chiqish hamda 2022-2023 yillarga mo'ljallangan hamkorlik bo'yicha mamlakat dasturini qabul qilish sari muhim qadam bo'ladi bankning toshkentdagi to'laqonli vakolatxonasini tez fursatda tashkil etish yangi moliyalashtirish vositalarini joriy qilish muhim ekani ham ta'kidlandi o'zbekistonning iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish jamg'armasi kambag'allikni qisqartirish aholi farovonligini oshirish tadbirkorlikni ayniqsa ayollar va yoshlar biznesini rivojlantirish borasidagi vazifalar yechimiga muhim hissa qo'shishiga ishonch bildirildi transport infratuzilmasi bo'yicha mintaqaviy loyihalarni orol bo'yida ekologik dasturlarni amalga oshirish borasidagi hamkorlik shuningdek islom hamkorlik tashkilotining alohida trast fondi ko'magida afg'onistonga gumanitar yordam ko'rsatish va uni ijtimoiy iqtisodiy tiklash masalalari yuzasidan fikr almashildi bank boshchiligidagi islom olamining yetakchi moliyaviy institutlarini o'z ichiga olgan arab muvofiqlashtirish guruhining navbatdagi yig'ilishini toshkent shahrida o'tkazish muddatlarini ko'rib chiqish yuzasidan kelishuvga erishildi tashrifning yana bir muhim voqeasi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev Jidda shahrida saudiya arabistoni podshohligining yetakchi kompaniyalari va moliyaviy tuzilmalar rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi tadbirda investitsiyalar vaziri xolid al faliy hamda podshohlikning akfa power sabik saudi national bank al rajhi capital maaden petramin yamyum Pharma, setko salik albavani ajlan Bros, Desert technologies kabi 20 ga yaqin eng yirik kompaniya va korporatsiyalar rahbarlari ishtirok etdi davlatimiz rahbarining xorijga tashriflari davomida ishbilarmon doiralar vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazishi an'anaga aylangan bunday muloqotlar manfaatlar tutashgan nuqtalarini aniqlash sanoat kooperatsiyasi va investitsion hamkorlik istiqbollarini belgilab olish uchun yaxshi imkoniyatdir o'zbekiston va saudiya arabistoni o'zaro munosabatlarni eng avvalo savdo iqtisodiy sohada sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish uchun ulkan salohiyatga ega keyingi yillarda hukumatlararo komissiya va ishbilarmonlar kengashining yig'ilishlari muntazam o'tkazilmoqda tovar ayirboshlash hajmi ortib qo'shma korxonalar ochilmoqda prezidentimiz kuni kecha valiah shahzoda bilan muzokaralarda ikki tomonlama savdo aylanmasini bir necha karraga ko'paytirish tadbirkorlarning tashabbuslarini har tomonlama qo'llab quvvatlash va investitsiya loyihalarini moliyalashtirish bo'yicha kelishuvga erishilganini ta'kidladi bu hamkorlikdagi biznes uchun qulay imkoniyat xususan o'zbekistonda tadbirkorlik bilan shug'ullanish xorijiy sarmoya ishtirokini kengaytirish uchun qulay sharoitlar yaratilyapti mamlakatimizda muvaffaqiyatli ish yuritayotgan saudiya kompaniyalarining tajribasi ko'rsatib o'tildi masalan akfa power kompaniyasi bilan hamkorlikda ikki milliard olti yuz million dollarlik yirik energetika loyihalari boshlangan ishtirokchilarning e'tibori tashrif arafasida o'tgan o'zbekiston saudiya ishbilarmonlar kengashi yig'ilishining misli ko'rilmagan natijalariga qaratildi jumladan uning yakunida umumiy qiymati o'n to'rt milliard dollardan ziyod loyihalarni amalga oshirish to'g'risida bitimlar imzolandi o'tgan o'ttiz yilda bunday ulkan kelishuvlarga erishilmagani saudiyalik hamkorlar uchun eng yaxshi sharoitlar yaratish ishlari davom ettirilishi ta'kidlandi mamlakatimiz rahbari saudiya kompaniyalarini yangi loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirishda yanada yaqindan hamkorlik qilishga chaqirdi uchrashuvda prezident shavkat mirziyoyev ikki tomonlama sheriklikni rivojlantirishga doir fikrlarini bayon etdi xususan saudiyalik ishbilarmonlar o'zbekistondagi yirik banklar sanoat va infratuzilma obyektlarini xususiylashtirish jarayonlarida ishtirok etishga taklif etildi qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun eng istiqbolli sohalar sifatida yashil energetika va yashil iqtisodiyot ko'rsatib o'tildi o'zbekiston shamol elektr stansiyalarini barpo etish yashil vodorod ishlab chiqarish muqobil energetikani rivojlantirish sanoatda raqamlashtirishni chuqurlashtirish va qo'shma ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanish borasida faol hamkorlikka tayyor ekani ta'kidlandi mamlakatimiz yetakchisi yurtimiz raqamli iqtisodiyot bio taminot, va nano texnologiyalar dasturiy ta'minot innovatsiyalar va sun'iy intellekt sohalarida sheriklikni kengaytirishdan manfaatdorligini qayd etdi oziq ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish sog'liqni saqlash va turizm loyihalarini amalga oshirishga alohida e'tibor qaratish taklif etildi shuningdek mamlakatimizda saudiya taraqqiyot fondi ishtirokida suv va elektr ta'minoti borasidagi infratuzilmaviy loyihalarni takomillashtirish ishlarini davom ettirish ham rejalashtirilgan hamkorlik qilish taklifiga javob berar ekan saudiya arabistoni kompaniya holding va korporatsiyalari rahbarlari o'zbekistonda faol biznes uchun yaratilgan sharoitlarni yuksak baholadilar o'z chiqishlarida ular qo'shma loyihalarni amalga oshirish rejalarini bayon etib turli yo'nalishlarda o'zaro aloqalar va sheriklikni rivojlantirishga doir nuqtai nazari bilan bo'lishdilar prezident shavkat mirziyoyev saudiyalik hamkorlarning taklif va fikr mulohazalarini diqqat bilan tinglab barcha loyihalarning amalga oshirilishi ustidan qat'iy nazorat o'rnatilishini qayd etdi mutasaddilarga ta'sirchan mexanizmlar va aniq ijro muddatlari ko'rsatilgan kompleks yo'l xaritasini qabul qilish topshirildi shu orqali tashrif doirasida erishilgan barcha kelishuvlar ijrosi uchun tegishli vazirlik va və idoralar rahbarlari shaxsan javobgar bo'ladilar toshkent va jidda shaharlari o'rtasidagi parvoz masofasi 4000 kilometrga teng to'g'ri masofalar olis ammo xalqlarimiz bugun qalban har qachongidan ham yaqin 2022 ming yigirma ikkinchi yil davlatlarimiz uchun tarixiy yil bo'lmoqda diplomatik aloqalar o'rnatilganining o'ttiz yilligi hamda o'ttiz yil ichidagi ilk bor oliy darajadagi tashrif bu sof islom olamida o'ziga xos nufuzga ega bo'lgan ko'plab mintaqaviy va xalqaro masalalarda bir xil qarash hamda yondashuvlarga ega bo'lgan o'zbekiston va saudiya arabistoni o'rtasidagi munosabatlarda yangi va yorqin sahifani ochmoqda o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning saudiya arabistoniga tashrifi davom etmoqda tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtiramiz